Bir praktikamız. Mening pul bo'yicha istagim. Ya'ni pul bo'yicha juda ko'p narsa istaymiz biz. Faqat istaymiz. Aynan shuning tagida nima erkinlik yotganini va biz qanday muomala, qanday harakat qilishimiz kerakligini ichimizdagi negativ programmalarni proработка qilamiz. Hozir u programma nima uchun kerak? Chunki biz har bitta negativ uchun javob beramiz. Necha kun saqlaganmizsak, shuncha kun organizmimizni zaharlaydi. Ruhiyatimizni, atrofdagilarni zaharlaydi. Bu uchun biz javob beramiz-da. Mening pul bo'yicha istagim, nima istagim bor? Birinchi savol. Pul o'zi kelsin, uni o'ylashdan to'xtay, menga xizmat qilsin. Sizga nima kelsa, shuni yozasiz. Ko'p pul kelsin, boshqa. Keyingisi. Bu istaklar menga nimaga kerak? Bu yerda shunaqa narsa chiqyaptiki, uni o'ylashdan to'xtay deganda o'zimni o'ylay, rivojimni o'ylay, qayg'urishdan to'xtay. Menga o'zimdagi nima yoqmayapti ekan? Demak, bu deb chiqib yozasiz buni. Pul uchun qayg'urish. Nima uchun? Gapimga to'g'ri kelmagani uchun, o'zimga xiyonatdek bo'lgani uchun, haqqoniy bo'lolmagandek tuyulgani uchun. Gapimga to'g'ri kelmagani uchun, o'zimga xiyonatdek bo'lgani uchun, haqqoniy bo'lolmagandek tuyulgani bo'lish kerak, tuyulmagani uchun. Demak, bu ga nisbatan qaysi fikr boshqaryapti ekan bu yerda? Bu yerda mana pul uchun harakat qilsam, xiyonat deganday bo'lyapti. Demak, pul uchun ishlab bo'lmaydi degan fikr boshqaryapti. Keyingisi, nega boshqara olyapti? Chunki unga ishongan bo'lamiz, amal qilayotgan bo'lamiz va to'g'ri deb hisoblayotgan bo'lamiz. Shu to'g'ri deb hisoblayotgan bo'lamiz. Nafas olib chiqaramiz. Pul uchun ishlasam o'zimni qanday his qilaman? Erkinlik yo'q, bezovtalik, ojizlik. Sizga nima javob kelsa, o'shani yozasiz. Blok so'zi nima bo'lyapti bu yerda? Siz his qilasiz, balki siz uchun boshqa. Bu yerda ojizlik. Bu so'z menga nimani anglatadi? Ana endi mana shu yerda sizga ko'tariladi. Bolaligingizni va men uchun qaror qilganlarini. Demak, endi sizda boshqa narsalarni eslatishim mumkin. Nafas olib chiqarasizda o'zim orqali hal qilishim mumkin bo'lsa nima qilaman? Demak, u uchun hal qilganlari va bolaligi. Bolaligida albatta ota-ona hal qiladi, lekin bu endi voyaga yetganki. Endi shu yerda o'zim uchun orqali qaror qilsam, hal qilsam. Bu yerda sizga nima chiqishdan qat'iy nazar shu savolni qo'yasiz. Qilsam nima qilaman? Endi o'zimga qaror qilaman, qat'iy qolaman va natijaga rozi bo'laman chiqdi bu yerda. Endi keyingisi, pul bo'yicha istagim nima ekan? Pul bo'yicha istagim yo'q ekan. Chunki pul har doim bor, nasib qildirmaydi degani xayol qildirmaydi. Bu narsa yo'qoldi, shu ko'rdingizmi? Chunki bu yerda nasib qildirmaydiganini biz nima ishladik bilasizmi? Xachu-xachularimizni bizni qanchalik orqaga tortishini ishladik. Ya'ni aslida biz pulni emas, mana buni xohlayotgan bo'lamiz. O'zimiz o'zimizga qaror qilishni. Vaki pul bo'lsa, men o'zimga qaror qilaman deb hisoblayotgan bo'lamiz. Shuning uchun pul bo'lmaydi har doim. Pul bo'lsa ham biz o'zimizga qaror qabul qila olmaymiz. Demak, o'zimiz uchun bemalol qaror qilsak bo'lgan orzu-havaslarimiz uchun menga keldimi nasib qildirmaydigan hal qilmaydi yo'l berishiga ruxsat beraman deb. Xo'sh, bu praktikani ham bajarasiz uchun anglashlaringizni qoldirasiz.